26 milyon 200 ming so'mga barakasi bo'pti. Bolasi xunajinchi ekan. Bolasini ko'ringlar. Assalomu alaykum Chorva Bo'ston kanali obunachilari, YouTube kuzatuvchilari. Akalar, mana hafta kuniga payshanba 2026-yil 5-mart Andijon viloyati Asaka O'zbekiston mol bozoridan bo'ladi. Qani bo'lsa videolarimizni boshladik. Videolarimizni oxirigacha kuzatib boringlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Kimga qanaqa hayvon qiziq bo'lsa, kommentariy fikrlar qoldirasizlar, iloji boricha olishga harakat qilamiz. Mana shved so'ragan akalarimizga mana gumon ekan, qisranmas ekan, bo'g'ozlanmas ekan. 30 million ozgina kami bor ekan. Aka, birinchi bolasi bu. Qonnidagi bo'g'ozi birinchisi bo'lar ekan. Nechta pul ekan, nechta pul qilishdi? 25 million so'm berishyapti ekan, bermayapti ekan. Ozgina qolsa berasiz aka 25 ga. Ayting nomeringiz aka. 91lik o'ti bilan 601 54 37 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Xudosi telefon qilsa dasturlarni ham berasiz aka. Bu halijigalar ham telefon qilaversa dasturlarni qilib beraman deyapti. Hozir so'rayaptimi? Yo'q, yo'q. Birinchi bolasi. Bolasi xunajin variantlardan. Bolasi birinchisi ekan. Orqalarini qaranglar. Bu ham shved parurada bu ham, ha? Bolasi xunajincha. Bolasini ko'ringlar. Qancha suti bor? Xudo buni. Hozirgi kunda 7 litrga olaveradi. 7 litr sutga sinab olishga olaverasizlar. Bolani ajrasa, turishini qaranglar molda. Aka. Necha pul qilishdi buni? Qilishganini ayting. Hozirgi bahosi 28 million. 28 million so'm bahosi bo'lyapti ekan, bermayapti ekan. 28 ustiga qo'shsa berasiz ozgina. Nomeringizni ayting. Molimiz turishini qaranglar. Ya o'zim ham bilmayman-da, ayting nomeringizni. Ayting nomeringizni. 91lik o'ti bilan 498 0870 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Xudolarcha O'zbekiston bo'ylab dasturlarni qilib berasiz. Telefon qilsa. Bo'ldi, telefonlarni jigarlar mana shved so'ragan akalarimiz bormidi? Bolasi novvos variantlaridan. Bu qorasi bolasi ekan, bunisi qo'shilgan ekan. Ikkosi ham novvos jup sotilar ekan. Nechinchi bolasi aka bu? Mana shu qora 4-chi ekan. Bo'g'ozmasa ekan? 2 oy bo'lgan ekan qo'yib qo'yganiga. Puli necha pul ekan buni puli? Necha pul qilishdi? Uchosini 50 million ozgina kami bor ekan. Aka necha pul qilishdi? 46 million 47 million qilishyapti ekan. Ustiga yursa berasiz. Xudolarcha ozgina. Nomeringizni ayting. Hozir yangi nomer ekan, nomerlarni ham olishga harakat qilamiz. Molimizning turishini qaranglar. Bolasi qo'shilgan ekan, qorasi o'zini bolasi ekan. Ikkita novvoscha. Bo'lim aka, ayting nomeringizni. 87lik o'ti bilan 798 0272 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Telefon qilsa dasturlarni ham qilib berasiz aka. O'zbekiston bo'ylab dasturlarni ham qilib beragan. Deganlar telefonni qilaverasizlar ekan. Bemalol novvoslarni qaranglar. Oldida bo'lasiz. Qondan yana 2 oylik bo'libdi deyapti. Jigarlar mana bolasi novvosi variantlaridan 3-bolasimi ekan, 4-chi bu? 3-bolasi ekan. Qancha suti bor? 12 litr sutga sinab olishga olaverasizlar deyapti. 3-bolasi ekan. Yelimlarni ham ko'ringlar. Yeb-ichish sog'liqlarga hammasiga garantiyasi bor deyapti. Agar necha pul qilishdi buni? Qilishganini ayting. 32 berishadi. 32 million so'm berishyapti ekan, bermayapti ekan. Xudolarcha 32 million ustiga ozgina yursa berasiz. Nomeringizni ayting. Ayting. Ayting nomeringizni. 93lik o'ti bilan 612 78 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Xudolarcha dasturlarni ham qilib berasiz aka. Dasturlarni ham qilib beramiz deyapti. Telefon qilaverasizlar. Bolasini orqalaridan ham bitta ko'rsataylik. Bolasini ko'ringlar orqalaridan. Mana jigarlar telefon qilaverasizlar. Bolasi novvos ekan, 3-bolasi ekan. Bolasini ko'ringlar, bolasini. Suti bor ekan buni hozir ham. Suti bor ekan, bolasini ko'ringlar. 3-bolasi ekan. Yelim holatlardan ham ko'rsatdi. Yeb-ichish sog'liqlariga hamma yo'q garantiyasi bor deyapti. Necha pul qilishdingiz aka buni?
Endi keldilar necha bor bahosi? 40 milyon. 40 million so'm ozgina kami bor ekan. Molni ko'ringlar jigarlar, 40 million so'm. Yoshlar. Ikkinchisiga bo'g'oz ekan, bo'g'oz emas ekan, qisir emas ekan, gumon ekan. Ikkinchisiga ko'ringlar. Necha pul qilishdi aka buni? 100 ming so'mga 12 million, 100 ming so'mga 12 million qilishibdi. Ozgina qo'shsa berasiz, nomeringizni ayting. Barakasi bo'lyapti ekan hozir mana. Shu yerda barakasi bo'lyapti ekan, sotilib ketadi deyapti. 11 million 900 ming so'm qilishyapti ekan. Yaqin bo'g'oz ekan mana. Turish holati kuni qolganmi aka buni? Kuni qolgan bo'g'oz ekan. Bunisi necha? Buni ham kuni qolgan bekosini 7 oylik. Bunisi pash 9 oylik a. Turishini qarang. Nechinchi bolasi aka bunisi qonidagi? Bunisi 3-chi bolasi ekan, nargisining 2-chi bolasi ekan. Puli necha pul ekan, necha puldan qilishdi? 35 million so'mdan bo'g'ozi bo'lyapti ekan, bermayapti ekan. Molimizni turishini qarang. Bo'ylari 1.25 kiloga chiqadi. Turishini qaranglar molimizni. Agar nomeringizni ayting. 97 lik kodi bilan 332 1150 raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa 35 ta ustiga yozgan yursa berasiz aka. Ustiga yursa beraverasizlar. Bu xarijigalar ham telefon qilaversin, dastavkalarni qilib beraman deyapti. Yana bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Turishini qarang, yeb solinglar, hamma yo'g'i sinab olishga beraveraman ham deyapti. 4 oylik bo'g'oz aka, suti yo'q ekan-a? Suti yo'q. 3 litr, 4 litr suti bor ekan. Qonida nechinchi bolasi ekan 4 oylik bo'g'oz. Ikkinchisiga 4 oylik bo'g'oz. Necha pul qilish to'g'ri qilishganini ayting. 18 million so'm bo'g'ozi bo'layotgan, bermayapti. 18 million ustiga ozgina qo'shsa berasiz. Telefon nomeringizni ayting. 94 lik kodi bilan 628 1424 raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa to'g'ri telefon qilsangiz dastavkalarni qilib berasizlar. Dastavkalarni qilib berasizlar. Bu xarijigalardan telefon qilaverasizlar ekan, bemalol dastavkalarni qilib beraman deyapti. Molni ko'ringlar, mana arzon mol. 14 million qilishni bermayapti ekan. 7 oylik bo'g'oz, toza shvet. Bo'ylari 1.30 kilosiga chiqadi mana. Suti ham bor ekan buni. Suti ham borga o'xshab turibdi. 3 litr suti bor ekan. Nechanchisiga bo'g'oz? Ikkinchisiga 6 kurak ko'rib oladi. Ikkinchisiga 6 kilo ekan. Molimizni turishini qarang. Necha pul qilishdi aka? Qilishganini ayting. Hozir necha pul kami? Endi qilamiz. Necha pul ekan? 35. 35 million so'm ozgina kami bor ekan, xudo xolasa. Molni orqa holatlardan ko'ringlar. Bo'ylari 1.35 kilosiga chiqadi. Telefon nomeringizni ayting aka. 93lik. 93lik kodi bilan 837 837 18 17. 18-17 raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa telefon qilsangiz dastavkalarni ham qilib berasiz. Dastavkalarni qilib beraman deyapti. Bemalol telefon qilaylar. 3-chisiga dedingizmi? Bolasini ovoz 3-chi bolasi ekan. Bolasini ko'ringlar. Bolasi ham necha kunlik bolalar ekan buni? Kennilar ham shu 4-kun ekan. 12 litr suti bor ekan. Jigarlar 10 litr sutga sinab olishga olaversin deyapti. Bemalol bu bo'ylari 1.40 kilosiga chiqadi. Molimizni turishini qaranglar jigarlar. Molimizni turishini qaranglar. Bolasi orqa holatlardan ham bitta ko'rsating. Orqa holatlardan ham. Agar necha pul qilishdi buni? 35 million ozgina kam bor, xudo xolasa. 35 million kam bor ekan, beraveradi obunachilar. Chorva Bo'ston. Nomeringizni ayting aka. Obunachilarimiz esa ko'ylimiz topganga 5-10 millionga qaraymiz. 5-10 millionga qaraymiz aka. Gap yo'q, gap so'z yo'q. Xudo xolasa aka, telefon nomeringizni ayting. 50 lik kodi bilan 075 075 32 70 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa dastavkalarni ham qilib berasiz ekan. Vohali jigarlar ham telefon qilaversin, dastavkalarni qilib beraman deyapti jigarlar. Bemalol telefon qilaverasizlar. Molimizni turishini qaranglar. Yigirma 3 million bunisini qilyapti. 30 qancha ham bunisini qilyapti. 35 million simentalli kami bor deyilyapti jigarlar. Zarodan ko'rsatib qo'ysak holatini, agar ko'yinimizga yo'l topsa 25 ga ham beraveramiz deb aytilyapti. Bolasini ovoz 8 kerak.
12 litr sutga deb aytilyapti akalar. Ha, simental. Bugun bozorda mol juda kam.